Hacker Hacker Minecraft deb Minecraftga o'z skinim almashtirdim. Minecraftga o'z ismini o'zgartirdim. Skinimni ham tezroq qo'shdim. Sal qotadi, lekin o'yinni qotishlari ham bo'ldi. Raqabamiz shader qo'shamiz. Ko'paytirganimiz qorong'u bo'lib qoldi. Ha, mayli. Shaderdomi? Zombi apokalipsdan olgan. Zombi apokalypse bu zombi dunyosidan olgan shader bu. Neyse, burada onu koyuyoruz. Evet. Mayli. Давай, yani daraja olib davom etamiz. O'shadir. To'g'ri, anchadan beri yo'q qo'ymadim. Sizlar 3ta deb bitta yaqinlashib turdik. Hozir 209 obunachimiz bor. Shuni 3ta olib chiqishimiz kerak. Yani 9ta obunachidan keyin 9ta qiyin emas, 9ta qiyin emas do'stlar. Shu 9ta obunachi yozganlardan keyin man videolarni kamaytiraman deyman-u. Sizlar yegan bizni 400ta qilsanglar, man shu videolarni ko'paytiraman. Oldingi 95tadan 95ta 95ta emasmi? 75ta bo'lganda chetdim. Yana oldinga ketdim. U so'yaman ko'rinyapti. Mana qo'yishadi ekan. Zo'r shader ekan. Zombi apokalipsdan olgan shader bu. Oddiy lekin bizni endi maqsadimiz qiyin emas, to'g'rimi? Qiyin, lekin 600ta qiyin emas, to'g'rimi? 3ta emas, 3ta emas. 3ta qilsanglar bo'ldi, 600ta bo'lamiz, 600ta. Biz ham mashhur youtuber bo'lishimiz kerak. Lekin ular keraklar. Sizning yordam ham kerak. Man ota-ona bilan yonmoqchimisan demoqchi bo'lsanglar, yo'q. Ota-ona demoqchi. Endi qanday chiqaman? Ali bali ali qochishdan bu yerdan qochishdan chiqsa ham bo'lmaydimi? Topshirsa ham bo'lmayapti. Bu ikki bo'ladi ukam. Давай, ana. Ana. Oxirida ko'rdingmi, men birov parkurchiman, men parkurman. Kimlar do'stlar, qaysi biringlar youtuberlar ham meni obunachi bo'lyapti. Mendan baland youtuberlar ham menda obuna boshyapti, lekin uni bilmayman deydi. Obunacham deb Shunaqa deyishyaptimi, bilmayman. Uni bilmasam, shu unda davom etaylik. Давай, davom etamiz. Xo'sh, xo'sh, do'stlar. Mana. To'xtanglar do'stlar, mana 1 minut hozir. Nima qilmoqchi edik biz endi? Nima qilsa bo'ladi do'stlar? Daraxt chopamiz, nima qilamiz? Ha, давай, ovqat topish uchun qo'y o'ldiramiz, qo'y. Voy, rosa qolyapti-ku bu. Voy. O, dur. Tovuq. Ha, degan tovuq. Va? Nima qilishyapti? Va, uyat. Endi yana bitta tovuqqa, tovuqcha, tovuqcha, qanisan tovuqcha, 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 qalasan? O, tovuqcha, qanisan tovuqcha? Xo'sh, tovuqcha, tovuqcha-da, kichkinroq. Kichkina ya'ni bu tovuq, kichikroq ya'ni bu zombi, zombi deb ya'ni. Voy, toshli, toshli, toshli joy bo'lsin, toshli joy bo'lsin. Va, tez tezak. Buda, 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 da. Bugun ham bo'lishi mumkin do'stlar. Belim og'rib. Bu telefonda o'ynayotgan, bu kompyuterda o'ynamaydi, kompyuterda jonimni past qilsa ham mumkin, skinimi? Ha, skinim mana. Minecraftga, Minecraftga masalan, Minecraft use deganda. Xo'sh, kun topilmayapti. Lekin ovqat topilishi mumkin. Buni tez topilardi. Nimaga topilmayapti? Eshak, eshak, eshak. Eshak go'sht harom. Yo'q, yemaymiz. To'rt ikkita hayvon jam, jam hamma. To'rtta hayvondan shular harom, lekin tovuq, mol, qo'y harom emas. Ana. Machi tovuqcha, tovuqcha, machi tovuqcha, qochma. Sen molcha qochma senchi, ya. Yoki bo'l. Sen nima? Sen shunaqa qilganmisan? Xo'jayinga aytib qo'y, Minecraft to'g'rilasin. Ha? Ana bo'larkan-ku, lekin voy. Hammasi xayr do'stlar. Videom shu joyda xayrlashdi. Kechqurun bo'lyapti, hozir men divanim yo'q, zombilar ketishida ko'zim kelmayapti. Shuning uchun qochishda zombilar qochmaydi, lekin biz qochamiz. Shuning uchun hammaga qarabdi, tepaga qara. Hayır.